reyslar boshlandi sartarashxonalar ochiladi rossiyachi so'nggi tafsilotlar mintaqada gap qozog'iston parvozlarni qayta tiklamoqda koronavirus o'z yo'ligami qozog'iston aviareyslarni qayta tiklagan ilk markaziy osiyo davlati bo'ldi bugun birinchi may kuni olmotadan poytaxt nursultonga ilk yo'lovchi samolyoti kelib qo'ndi rasman ma'lum qilinishicha yo'lovchilar aeroportda ortiq karantinga olinmaydi samolyot ichida ijtimoiy masofa saqlanadi bortga faqat koronavirusga tekshiruvdan o'tganlar olinadi nursulton va olmotadan yana usor va semeyga ham samolyotlar uchishni boshlaydi markaziy osiyoda eng ko'p koronavirusga chalinganlar aynan qozog'iston hisobiga to'g'ri keladi jami raqamlar bugun birinchi may kuni uch yarim mingtadan ortgan qozog'istonda favqulodda vaziyat holati o'n birinchi mayga qadar uzaytirilgan ammo qozog'iston 4 maydan boshlab sartaroshxonalarni ham ochmoqchi koronavirus va aviareyslar o'zbekiston nima qilmoqchi o'zbekistondan parvozlar qachon tiklanadi o'zbekistonlik mas'ullar bu haqda so'nggi bor 29 aprel kuni rasman ma'lumot berishgan 16 mart kungi taqiqni yana uzaytirishgan xalqaro parvozlar 30 iyunga qadar qayta tiklanmasligini aytishgan ma'lum bo'lishicha bu kabi qarorga aholi salomatligini o'ylab kelishgan ammo charter reyslar ehtimoli ham nazardan soqt etilmagan bekor qilingan aviareyslarga chiptalar maslasiga ham oydinlik kiritilgan o'zbekiston havo yo'llari shirkati chiptalarni qayerdan xarid qilgan bo'lsangiz o'sha yerga qaytarishingiz mumkinligini bildirgan noqulayliklar uchun rasman uzr so'ragan rossiyadan samolyotlar qachon uchadi rasmiy kreml javob berdi rasmiy moskva ham o'zbekistonlik ko'pchilikni o'ylantirayotgan bu masalaga kuni kecha oydinlik kiritgandek bo'lgan rossiyalik jurnalistlar bu savolni shaxsan prezident putin matbuot kotibi qarshisiga ko'ndalang qo'yishgan ammo dmitriy peskovning javobi mujmal bo'lgan biz siz bilan istalgan narsani bashorat qilishimiz mumkin lekin aniq va qat'iy javob hech kimda yo'q deb aytgan rossiya koronavirus sabab xalqaro parvozlarni 27 mart kuni vaqtinchalik to'xtatib qo'ygandi xuddi shu manzarada rossiya yana bir taqiqni uzaytirgan chet elliklarga bugal noma'lum muddatgacha o'z eshiklarini yopgan koronavirus bilan bog'liq ahvol o'nglansagina taqiqni bekor qilishlarini aytgan o'n yettinchi mart kuni kiritilgan bu cheklovning bugun birinchi may kuni tugashi kutilayotgandi bosh vazir esa dunyodagi koronavirusga chalingan ikkinchi davlat rahbari bo'lgan rossiyadagi jami koronavirus hollari rasman bir yuz o'n mingtadan ortgan